Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Uyg'ur axborot markazining xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Muhammad Izzat. Bugun chorshanba. Tuvandagi xabarlarimizning tafsilotida bo'lsin. Xitoy sanoat iqtisodiy uchur to'rining 1-3 kundagi xabarni bildirishicha, Xitoy ENF qurilish texnik cheklik shirkati bilan atalmish Xinjiang Koilon sinik cheklik shirkati yillik 600 ming tonna qo'g'ishin va sinik eritib pishiqlab ishlash turi uchun umumiy to'xtam imzolagan. Bu qurilish tamomlangandan keyin atalmish Xinjiang Koilon sinik cheklik shirkati qo'g'ishin sinik rodisini eritish turi yillik mahsulot miqdori jihatda dunyodagi eng cho'ng qo'g'ishin sinik rodisini eritish turiga aylangan. Atalmish Xinjiang Xoshovin qo'g'ishin sinik eritish turining rodi ham ashyosi Sharq Turkistondan chiqadigan bo'lib, bu kan Xitoydagi eng cho'ng birinchi kan hisoblanadi ekan. Dunyo bo'yicha 6-o'rinda turdi ekan. Bu kandan har yili 2.500.000 tonna qo'g'ishin va sinik rodisi xam moddasi qezilib ishlab chiqarildi ekan. Bu kan Sharq Turkistonning Xotan rayoniga joylashgan bo'lib, yiliga 560.000 tonna sinik xam moddasi birikmasi va 110.000 tonna qo'g'ishin xam moddasi tavlab ishlab chiqariladi ekan. Atalmish Xinjiang Gestorining 1-2 kundagi xabarda deyilishicha, 1-yanvar kundan boshlab Xitoy hukumatı atalmish Xinjiangda 5-qatimliq mamlakatlik iqtisod tekshirish va tizimlashni boshlagan. 1-yanvardan aprel oyining oxirigacha Sharq Turkistonda Bing Tuanning o'z ichiga olgan 38 mingdan ortiq tekshirish xodimi 2 va 3 kasb faoliyati bilan shug'ullanadigan barliq kasblashgan organ va shaxslar, faoliyat o'rinlari va o'z oldiga egalik tikilgan oilalar qatorliq butun sohani tekshirib tizimlaydi ekan. Xitoyning bu qatim iqtisod tekshirish asosliq mazmuni va tekshirish obyekti bo'lsa tashkiliy qurilma, xodimlarning ish haqqi, ishlab chiqarish va tijorat ahvoli, energiya ishlab chiqarish va iste'mol ahvoli, tadqiqot va taraqqiyot ahvoli, uchur qurilishi va elektronlik savdo tijoratlarining moliya ahvoli qatorliq organlarni nishon qilgan bo'lib, yana mablag' solish qurilmasi, mahsulot ishlatish ahvoli va turoqliq mulkiy mablag' solish ahvoli qatorliqlarni tafsiliy tekshirib tizimlaydi ekan. Xitoyning bu qatimliq mamlakatlik iqtisod tekshirish va tizimlash xizmati Xitoy hukumatining atalmish Xinjiangni boshqarish strategiyasini to'liq, to'g'ri va atrofli yo'l qo'yib va jamiyatning muqimligi va uzun muddatlik tinchlik va tartibni ilgari surishdagi muhim asosiy vazifa qatorida o'rnagan. Analizchilarning deyishicha, Xitoy bu qatimliq iqtisod tekshirish va tizimlash bahonasida Sharq Turkiston xalqining iqtisodiy va ijtimoiy ahvolini tafsiliy tekshirib tadqiq qilib, Uyg'urlarning iqtisodiy taraqqiyotini yana bir qatim kontrol qilib va tizginlab, Sharq Turkiston xalqini iqtisoddan ayirib, texmi bostirishni maqsad qilgan. Xabarlarimizni ko'rganlarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.